Bitta заправка, 550 kilometr пробег. Diz diz uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 47 talik gaz balon, 4 поколение, original jihozlari bilan 3 million so'mga. Programma, прошивка, motor, коробка, o'zini pultiga zavod qiladigan hamma programmalar, ГАИ gacha bo'lgan dokumenti ham qilib berildi. Do'stlar, 3 million so'mga super mega скидка larimiz davom etmoqda. Trassada xudo xolasa 550 kilometrni dirsillatib uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa old qismiga qo'yilgan jihozlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Блок управления Alex Optima Pico блок управления si Polshada ishlab chiqarilgan. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki. Форсунка miz Valtek. Итальянский форсунка bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, originali. Reduktor emas, original Oetiker турецкий reduktor установка qilindi. Hid chiqarmaslik uchun fragment shlangalarini чётко qilib установка qilindi. Kimga shunday sifatli va tezkor va экономичный xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Sizga qaysi avtomobilga metan yoki propan gaz установка ning narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan gaz установка xizmati mavjud.